O'zi Iroda opani Instagramida meni hamma taniydi. Oldin ham o'zib berganman. Oldin kelganimga уже 1 yil bo'lib qoldi. Уже menda muammolar yo'q, hammasi yaxshi. Просто meni soham modellik. Ko'p syomkalarga chiqaman, ko'p makiyajlar bo'ladi orada. O'shalar bo'lmasligi uchun, ya'ni yana buzilib ketmasligi uchun Iroda opani oldiga qatnab turaman. Shu chiskalar, uxotlar olib turaman. Birinchi videoimda makiyaj qilingan deyishdi, ko'p negativlar bo'ldi. Aslida biz u yoqda ugureni ketganini ko'rsatganmiz. Uni u yoqda dog'lar, shunaqa narsalar bor edi. Shu sohada ishlayotgan, modellik sohasida ishlayotgan qizlar, shu sohada yurgan ayollar kelib turishini tavsiya bergan bo'lardim Iroda opani oldiga. Umuman olganda bitta Iroda opa emas, вообще-то kosmetologga ko'rinib turishini maslahat bergan bo'lardim. Yuzdagi bo'layotgan muammolarni oldini olish uchun kerak bo'ladi.